ko'rsatuvimiz ikki eshik orasi deb nomlanadi shundan albatta har bir qahramonim bolaligi haqida albatta biror gap aytadi sizni bolaligingiz haqida ko'p o'qidim ko'p bildim judayam erka tanti dadasining erkatoyi ta ayasining shirintoyi bo'lib katta bo'lgan ekansizki hatto uyingizga uh, bormay qolgan paytlaringiz namangandan onangiz bir tog'orada osh ko'tarib kelarkanki bolam kelmadi deb xavotirlanib sizning fikringizcha mehrning me'yori darajasi bormikan ayniqsa o'g'il bolaga qiz bola o'z yo'liga endi har xil falsafa borda ayrimlar qattiq qo'llik qilsak bolamizni yaxshi o'stiramiz ko'chada bolalarga qo'shmasak bizni paytimizda shunaqa bo'lardi ayrim oilalar bolasini ko'chada o'ynashga qo'ymasdi kunduzi maktabdan keyin bir ikki soat falonchi bilan o'ynamagin tuppa tuzuk oilani bolasi bo'lsa ham o'ynatishmas edi u bilan o'ynama bu bilan o'ynama har xil cheklovlar avvalambor o'ylaymanki nasl nasabga bog'liq kelib chiqishga bog'liq endi kelib chiqishga bog'liq deb kelib chiqishi yaxshi toza avlodlardan albatta hammasi yaxshi bo'ladi deb tashlab qo'ysa ham bo'lmaydi hamma narsani o'zini bir me'yori bo'ladi uni o'lchab bo bo'lmaydigan taroziga solib bo'lmaydigan um, ko'z bilan ko'rib hidini bilib bo'lmaydigan me'yori bo'ladida shuning uchun bizni masalan oilamizda dadam rahmatlik eh, muhammadxon hofuz biror marta ham chertmaganlar sal qattiqroq gapirib qo'yardilar bizga yetarli bo'lardi eshonlardansiza h xo'ja eshon avloddan deyishardi de. man dadamni o'sha şey, yoshlari ulug'lik paytlarida onamni ham yoshlari ulug'lik paytlarida dunyoga e, kelgan farzand bo'lganim uchun mani juda yam erkalatishardi u e, paytda ko'chadan ariqdan suv tashirdik keyin bir artizan shu suv yerdan qazib chiqqan shu suv oqardi hamma mahalla chiqib o'sha yerdan artizandan suv olishardi yani endi man ko'p gapirganman bu gapni qaytariq bo'lsa uzr so'raymanu bolalik haqida so'raganingizga to'rtinchi sinfligimda o'n olti kilolik yigirma to'rt kilolik toshlarni ko'tarardim besh yarim kilo tug'ilganman ko'p gapirganman buni ham va o'n olti kilolik yigirma to'rt kilolik toshlarni ko'tarardimda lekin opalarim ayam ko'chadan suv olib kelib bergin desalar dadam mani kenjatoyimni ezib qo'yasanlar suv ko'tartirmayman deb bir xilda hassalarini olib chelagini olib o'zlari suv olishga ketardilar shunaqa erkalatardilar katta akamni ikkita uchta bolasi borligida ham ko'chani bir aylanib kelaman desa bir so'm bersalar man maktabga ketayotganimda ki birinchi sinfga borganda manga uso'm berardilar juda erkalatardilar va man ham shunaqa <laughs> dadamga o'rgangandimki dadamsiz hayoti tasavvur qila olmasdim man dadam hech qachon o'lmaydilar deb o'ylardim onam ham juda mehribon edilar bolaligim mana shunaqangi bir juda siz aytgandek tantilikda erkatoylikda o'tgan o'sha paytdagi maktabdagi ustozlarim mana hozirgacha birinchi sinfda manga dars bergan o'lmasxon jo'rayeva borlar umrlari uzoq bo'lsin uch yil u kishini qo'llarida ish o'qiganmiz sanatjon mirzakarimova bular bizga birinchi sinfda o'sha boshlang'ichda dars berishgan to'rtinchi sinfga o'tganimizda har xil fanlardan har xil o'qituvchilar kirishni boshlaganda xuddi onasidan ajralgan jo'jaga o'xshab maktabga borgimiz kelmay qolgan paytlari bo'lgan xullas yoshligimizni juda bir yaxshilik bilan eslaymiz endi yana bitta savolim borda agarda haqiqatdan ham mana bolada oilaga bittasiga bir so'm berib bittasiga uch so'm berib bu qanaqadir bir raqobatni yoki xudbinlikni yuzaga keltirmaydimi bola xudbin bo'lmaydimi endi man e, akamdan o'n sakkiz yosh kichkinamanda hmm. demak akangiz ham tushunganda sizni kichkinaa man birinchi sinfga borganda akamni uchta to'rt to'rttani farzandlari bor edi masalan endi ishlardilar lekin mana shu erkakatta bo'lgan bolalar ko'pincha mustaqil hayotga qadam qo'yishi ancha qiyin kechadi to'g'rimi siz qiynalganmisiz albatta qiynalasiz yo akangizga suyanib qolganmiz otangizni yo'q man hech kimga ishonmaganman man sakkizinchi sinfligimda o'qiyotganimda dadam rahmatli dunyodan o'tdilardi shunda man qabristonga qo'yib kelayotganimda hamma ketib bo'ldi ko'mib bo'lgandan keyin man qabrni quchoqlab yig'lab ancha vaqt qolib ketdim endi mani hamma orzu <laughs> umidlarim tugadi endi man o'qishga ham borolmayman <laughs> endi hech qanaqa orzu umidlarim ro'yobga chiqmaydi chunki mani dadam o'ldilar man endi yetim bo'ldim deb shunaqa bir <laughs> o'y xayol bilan uygacha yig'lab kelganman va ko'p tushkun kayfiyatda yurganman o'zimni bir <laughs> kamsitilgandak chunki man dadamni bu dunyoda hech hiçkaç... qachon o'lmaydilar deb o'ylardimda yoshlari saksonga borib qolgan bo'lsa ham o'sha paytda dadam abadiy yashaydigandek ko'rinardi yani, en di bolalik his tuyg'ulari ekanda man juda katta tog'imdan ayrilganman o'sha paytdad shunday his qilganman haqiqatda ham o'zi hayotda shunaqa ekan hozirgacha boshingizga bir tuhmat yoki bo'lmasam bir ıı, qanaqadir noxolis odamlardan nohaqliklarga uchraganingizda shu ota onangizn yo'qligi juda bilinib qolar ekan kimga suyanishni bilmay qolasizda nahotki do'stga suyanib bo'lmasa do'st bo'ladi hammasi joyida lekin ota onangiz bo'lsa eng yomon gunoh qilganingizda ham ota ona sizni farzandim deb bolam deb tarafingizni oladida ota onasi bo'lmagan odamlarni yuragida saksonga kirsa ham bir kemtiklik bo'ladi ota onasi borlar juda baquvvat boy va ko'zlari yonib turadi deb o'ylayman siz juda ko'p qiynalgansiz to'qson to'qqizinchi yilgacha deyarli to'qson to'qqizinchi yildan keyin beshinchi kurs ancha oyoqqa turgansiz biznesingiz paydo bo'ldimi nima uchun boyib ketdingiz sizni aktyorlar orasida eng boy aktyor deyishadi yo'q yo'q yo' u rollarimda shunaqa man beshinchi be kursni bitirayotganimda onamdan ayrilib qoldim va armiya safiga borib kelganimdan keyin mani hozirgi san'at va madaniyat instituti o'sha paytdagi teatrali institutdagi ustozim o'zbekiston xalq artisti professor nabi halilovni undovi bilan muqimiy teatriga taklif qilindim va sakson to'qqizinchi yili muqimiy teatrda o'z faoliyatimni boshladim o'sha sakson to'qqizinchi yillar umuman mustaqilligimizni birinchi yillari juda judayam qiyin bo'ldi turmush o'rtog'im tojbar azizova bilan chustga qaytsaymikan uyimizga degan ijarada turgansiz bu yerda albatta ijara uch oycha ijarada turganmiz bizni ustozimiz xudo rahmat qilsin komuna ismoilova bizga bir yonlaridan bekorga turishga uy topib berdilar va shunday bo'lganki qiyinchilik boshlandi yangi mustaqil davlatmiz e, iqtisodiyotimiz hali atak chechak bo'lib yotibdi shunda e, ikkita farzandimiz bor uni boqish kerak oyoqqa turishimiz kerak uy joy qilishimiz kerak ko'p do'stlarimiz o'zini chetga olib qarindosh urug'lar ham kerak bo'lsa bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi to'qson oltinchi yillarda birinchi video filmlarda ishtirok etib ko'ngil ko'chalarida mahkam muhammedov rejissyor ungacha sizni ko'p filmlarga chaqirishmagan yo, yo'q teatrda u paytda endi filmlar ham yo'q edi hisob filmlarimiz asosan o'sha yosh davlatimiz hmm. oyoqqa turib o'sha o'zbek kinoni faoliyati jadallashib borgandan keyin o'sha 2000 minginchi yillardan keyin muhabbat sinovlari <m ido> shaytanat boshqa boshqa kinolar baxt uchun million ko'p ko'p kinolar chiqa boshladi shundan keyin bizni kinodagi faoliyatimiz boshlandi boshida milliy serialimiz ko'ngil ko'chalari mashrab boboyevni asarlari mahkam muhammedovni rejissyorliklari ostida shu videofilm chiqqandan keyin ko'chada bitta ikkita odam tanib tanimasdan boshlagandi keyin bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yili o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonini olganimdan keyin sekin o'sha do'stlarimiz yana qidira boshladi qarindoshlari juda yosh <laughs> vaqtingizda oldingiz o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonini hmm. bu mening qaysi xizmatim uchun deb hisoblaysiz Uh, yili, uh, teatrda, faulyat, uh, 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 bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yili muqimiy teatrida faoliyat boshlaganimdan keyin bir necha bir necha uh, rollar ijro etishga harakat qildim qolaversa bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yildan boshlab uh, mustaqillik bayramlarida ustozimiz um, o'zbekiston xalq artisti rustam hamidov manga faqat bosh rollarni berardilar masalan uh -huh. birinchi o'sha to'qson birinchi yilda muqanna rolida keyin yo'q maydonda <laughs> bo'ladigan katta mustaqillik bayramlarida <laughs> keyin masalan zardusht bobo o'sha şey, maydonda tarixiy shaxslar bo'lib chiqardik jaloldin manguberdi muqanna yana boshqa boshqa alpomish bu, bu ishlarimiz keyin bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yili amir temur bobomizni yunesko uh, uh, parijda butun dunyoda o'sha uh, olti şey, yuz oltmish yilliklari um, nishonlanganda o'zbekiston uh, xalq artisti bahodir yo'ldoshev boshchiligida o'sha uh, saksondan ortiq san'atkorlar parijga borib mashhur adion teatrida temur davridagi shoir şair va shoiralar deb nomlangan musiqali spektaklda lutfi uh, roli ikkinchi yana bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yili um, buxoro bilan xivani ikki ming besh yuzyilligi yana parijda katta tantana bo'lgan ana shunda um, biz mustafo bafoyevni ipak yo'li deb nomlangan musiqali kompozitsiyasida e, yana o'sha e, borib o'sha yerda chiqishlarimiz qolaversa xorazmda butun o'sha yunesko tomonidan jaloldin manguberdini sakkiz yuz yilligi bo'lganda man o'sha bir spektaklga o'xshagan katta kompozitsiya bo'lgan yana u yerda o'sha rustam hamidov boshchiliklarida man jaloldin manguberdi ro'lida teatrda ham o'ziga yarasha rollarim bor edi masalan yusuf sulayhoda nodira begimda madalixon <imitation> lekin oxirgi paytlarda sizga kinoda ko'proq salbiy rollarni bera boshlashdi o'sha yillardan keyin mana Bu endi xususiy studiyalar ishlab chiqaradigan filmlarda ko'proq salbiy obrazlarni bera boshlashdi bilasizmi mana shu savolni ko'p berishadi yo'q men buni nima uchun bermoqchiman aslida bu savolga qanday javob berishingizni ham bilaman bilasizmi hayotda ham ba'zan salbiy rol ijro etish kerakmikan shunday vaziyat bo'lib qolganda hmm, endi bilasizmi biz baribir rol o'ynaymizku buhda hayotda rol o'ynaymiz desak ham bo'ladi o'sha shik, mashhur shekspir ham aytgan bu dunyo teatr undagi har bir odam aktyorlar deb hayotda salbiy holatlarga majbur qiladigan voqealarga ham voqealar ham bo'ladi shunda bir salbiy holatlar sizda namoyon bo'lishi mumkin bu hayot buni faqat man kulib yashayman degan odam xato qiladi faqat man uh, yaxshi odamman hamma yaxshi xislatlar manda bor adam... <laughs> menga yomonlik qilgan odamga men yomonlik qilishim kerakmi yo'q yo'q mana shu joyda <laughs> bilasizmi yaratganni o'zi hammani jazoyi mukofotini beradi tashlab qo'yish kerakmi yo'q tashlab qo'yish kerak emas mani konstitutsiyam shunaqaki yomonlik qilgan odamga ham yaxshilik qaytaraman buni ko'pchilik biladi ko'p mani bilganlar biladi shunga bir xilda yomonlik qilishaveradi men ularga yaxshilik qilaveraman qanday qilib yaxshilik qilasiz joyi kelib qoladi o'zi masalan bir muammosi bo'lsa bir kun emas bir kun manga ro'para bo'lib qoladi man o'sha muammosini hal qilib bershga harakat qilaman demak unutasiz o'sha yomonligini albatta yomonlikka yomonlik qaytargan bilan hech kim murodiga ki yetgan emas chunki shoirni ham shunaqa baytlari borda jahonda bir nishona yaxshilik qil otang mardur sen ham marday qiliq qil yomonlik aylaganga yaxshilik qil deydi bu shoir bekorga aytmayapti buni chunki yomonlik aylaganga yomonlik qilsangiz siz ham o'sha yomon bilan teng bo'lib qolasiz va siz ham o'zingizda o'sha noxolis nopok holatlarni qaytargan bo'lasiz shuning uchun ustozlarimiz ham aytgan keyin bu endi genetikaga ham bog'liq bizni ota onalarimiz ham bobolarimiz ham yomonlik qilganga yomonlik qaytarmagan yaxshilik qilgan och olmoq u u johillik u siz masalan bir yomonlik qilgan odamni ta'zirini berib qo'yaman desangiz davoi xudolik qilgan bo'lasiz yaratgan bizni hammamizni odam qilib yaratdi inson qilib yaratdi bu dunyoda biz o'zimizdan yaxshi nom qoldirishimiz kerak tasavvur qiling necha millionlab odamlar o'tib ketdi bu dunyodan mashhur odamlar o'tib ketdi yaxshilarini albatta yuz yildan keyin ham shu odam juda yaxshi edi deb eslaydi yomonlarini esa shu odam yomon edi deb ham eslashadi shuning uchun o'zinizdan keyin ham bola chaqangiz uchun nevara evara chevaralaringizni hurmatidan ham yaxshi amallarni dunyoda amalga oshiraversangiz yaxshilik qilaversangiz ertaga nevara evara chevaralaringizga ham sani bobong yaxshi odam degan gap qoladi yo bo'lmasam a sani bobong bir xudbin odamni san ham shuni qoni borda san degan gap bo'ladida shuning uchun endi yani, yana bitta jihati bor yomonlik qilganga yaxshilik qilish u yuragingizda bo'lishi kerak yuragingizda bo'lmasa bir marta yaxshilik qilasiz yomonlik qilganga ikki marta yaxshilik uchinchi marta qila olmaysiz u xudodan yuqtirilgan fazilat bo'ladi ko'pchilik aytar ekan a unga yomonlik qilsang ham yaxshilik qilaveradi der ekanda de. hmm. man ularga rahmim keladi ular qilgan yomonligi bilan o'sha qilgan tuhmatlari bilan mazza qilishadi man ularga yaxshilik qilib mazza qilaman endi qarang oxir oqibat nima bo'ladi ular ham mukofotini oladi yaratgandan man ham olaman ishonasizmi shu mukofot olishingizga albatta hayotda shunday bo'lganmi qalbida qalbida xudosi bor odam albatta o'sha yaxshi qilgan yaxshiligiga yaxshilik olishini yaratgandan bir mukofot o'ziz bir tasavvur qila olmaydigan mukofot olishingizga ishonasiz chunki yuragingizda olloh bo'lsa unga ishonsangiz bu bor gap bu tarixda borku misollar juda ko'pku bunga biz ko'rganmizku hammasini kim misol uchun nohaqlik bilan murodiga yetdi kim hech kim yetolmaydi bunga har bitta inson ishonishi kerak man buni bir qizil gap uchun ko'rsatuv uchun yoki bo'lmasam Iı, bir ikkita odamlarga o'zimni ko'rsatib qo'yish uchun aytmayapman ko'p ko'p nohaqliklar ko'p tuhmatlar hamma vaqt yutqizishgan biror marta yutishgan emas lekin yuragingiz ishdan chiqadi qon bosimingiz ko'tariladi salomatligingizni yo'qotasiz lekin oxir oqibat sizni o'zi to'g'ri yo'llaringiz o'sha qilgan yaxshiliklaringiz yaxshi amallaringiz yana yuqoriga chiqarib qo'yaveradi talantsizlarni yomonlarni yomonlik qiladigan odamlarni bitta aybi borda shuni yo'lini manga bersin demaydida de. shuni qachon yo'qotamizu shu qachon yo'q bo'lar ekan ma e, mani sakkizinchi darajatim birinchiga chiqib qolar ekan shuni şey yo'lini bersin shuni talantini shuni odamgarchiligini shuni bir iqtidorini shu erishgan yutuqlari manga ham bergin xudo deb harakat qilmaydida de. o'shani yo'qotishga harakat qiladi ularni bitta aybi shunda shuning uchun ular hech qachon niyatlariga yetmaydilar sizni yo'qotishga harakat qilishgan bo'lsa siz sekin chekinganmisiz yoki kurashganmisiz yo'q man hech qachon chekinmayman man yo'limdan chekinmayman man to'g'ri deb bilgan masalan mana shu sahnaga mehr berish kerakmi bu mani vazifam bu mani kasbim man shu sahnaga mehrimni beraveraman odamlarga mehrimni beraveraman hech qachon mani to'xtatib bo'lmaydi chunki man to'g'ri yo'lda bo'lsam hech qachon dushmandan qo'rqib orqaga chekinmayman dushman degani nochor degani nochor odamdan hech qachon qo'rqish kerak emas faqat yaratgandan qo'rqish kerak uni yo'lida xato qilib qo'ysangiz uni urgani yomon bo'ladi u dushmanniki hech narsa emas do'stingiz bormi <laughs> juda <laughs> ko'p do'stlarim eng yaxshi do'st ham baribir sotadi deyishadi uh, bir gap borda endi man o'zimni uzuq yuluq fikrlarimni aytaman uh, bir joyda yodlab olganlarim emas masalan do'stim yo'q deyish ham bu qashoqlik uh, do'stim yo'q deyish ham bu xudbinlik davoi xudolik eng uh, yaxshi do'st ham sotadi degan gapingizga uh, rozi bo'lishim ham mumkin rozi bo'lmasligim ham mumkin chunki eng yaxshi do'st ham sotadi qanaqa sotadi mani nazarimda hech bo'lmasa shu mirza noto'g'ri ish qilib qo'ydi shuni man haqiqatni aytishim kerak deb sotadida eng yaxshi do'st shu shu holatda sotishi mumkin keyin bir uchrashganda nimaga mani sotding sen san shuni noto'g'ri qiluvding shu noto'g'ri qilganingni aytib qo'yay dedim xudoni yo'liga man to'g'risini gapirishim kerakku deb sotadi lekin ota ona sotmaydi ota ona qotil bo'lsa ham bolam deb yig'laydid sizni sotishganmi ko'p sotishgan man bundan xafa bo'lmayman hayotda bu hayotda shunga ko'p aytamanki ota onam bo'lganda mani sotmasdidyan farzandingiz ham sotishi mumkin yaqin odamlaringiz sotishi mumkin qarindosh urug'laringiz sotishi mumkin kimga ishonishi mumkin şuan. o'zida <laughs> ham ayb bo'lishi mumkin siz nimaga va kimga ishonib yashaysiz man o'zimga ishonib yashayman man xudodan so'raymanki sakson yoshga kirganimda ham agar xudo umr bersa <coughs> e, boboy sizga bitta rol bor shuni o'ynab bering deyishlarini xohlayman e, xudo qancha umr bergan bo'lsa shuni oyoqda yurib o'tkazay deb xohlayman yotib qolmay deyman birovga qaram bo'lmay odamlar ayrim holatlarda yillab yotib qoladi shuning uchun dadam rahmatli aytadilarki e, yelday kelib selday olib ketsin dedilar hozir man ellik to'rtga kirdim lekin ko'proq shu narsalar to'g'risida o'ylayman bolalarimga kelinlarimga yoki turmush o'rtog'imga haligi ular qiynab yillab bir joyda yotib qolmayin deyman ko'p yashashni hamma xohlaydi lekin xudo qancha umr bergan bo'lsa o'shani mazmunli o'tkazay deyman yaxshilarni davrasida o'tkazay deyman mana bugunga kelib ko'p narsaga ishonyapmiz biz endi biz uchun muhimi do'stlik muhimi martaba muhimi birinchilik bo'lgan hozirgi paytda muhimi boylik bo'lib qolyapti aslini olganda erkak kishiga qirq hunar ham oz deyishadi sizni juda boy badavlat qanaqadir bizneslari <laughs> bor eshitganman yo'q noto'g'ri gap mani hech qanaqa biznesim yo'q hech qanaqa boyligim ham yo'q u boyligim mani oilam boyligi mani shu man te teatrdagi faoliyatim mani yaqin do'stim o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist abdurahim abduvahobov shunaqa duosi borda kasbkorimizdan bersin deydi o'shanga man ham shu gapni juda o'zimga bir dasturil amal qilib olganman kasbkorimizdan bersin o'zimizni kasbimiz qolib biror joyga borib ishlasammikan mana bu savdo sotiqni qilsammikan degan gapga bormaylik deydida o'zimizni shu sahnadan kinodan san'atdan bersin deydi mm -hmm. man ham shuni o'ylayman endi haligi kinolarda tashqi ko'rinishimdan kelib chiqib ko'p boy rollarni yoki bo'lmasam shunaqangi biznesmen yoki bo'lmasam bir mafioziy rollarni berishadi u rol man uni jon jahdim bilan ijro etishga harakat qilaman prodyuserlik qilmaganmisiz yo'q man bitta kinoda boshchilik qilganman muhabbatim san degan kinoda xorazmlik do'stlarimiz bilan xorazmni yoshlari haqida kino olganmiz o'shanda bu ishga bir qo'l urganman san'at bo'lgani uchun kino bo'lgani uchun rol ham ijro etganman bir joylarda suratga olish jarayonlarida qatnashganman ssenariy yozishda ozgina harakat qilganmiz o'sha yozuvchilarimizga shunaqa ideyalar berganmiz u san'at bilan bog'liq lekin juda qiyin ish ekan man boshqa bu ishni qilmaganman boylik siz uchun nima boylik boylikni topish uchun mana hamma xolismi xohlamaysizmi yaxshi yashashni xohlaydi yaxshi yashash siz uchun nima yaxshi yashash uchun yaxshi ishlash kerak Kasbkoringizga mehrigizni berishingiz kerak hammasi joyida bo'ladi hamma mehnat qilib pul topgan deb o'ylaysizmi? Yo, endi har xil sharoit bor lekin men boshqa yo'lini bilmayman Men masalan yoshligimda to'yga borganman yaxshigina ashula aytardim ertalab oshlarda ashula aytardim kechqurun nikohlarda ashula aytgan paytim bo'lgan chunki bobom hofiz bo'lganlar azizxon hofiz dadam muhammadxon hofiz manga ota kasbi lekin ikki ming ikkinchi yili dekabr oyida mana shu sahnada bobo rahim masrab haqida na malakman na farishta deb nomlangan spektaklda o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi ahad parmonov sahnalashtirib man mashrab rolini ijro etishga harakat qildim juda mm -hmm. e, judayam spektakl tomoshabinlarga ma'qul bo'ldida keyin kechqurun spektakldan keyin o'tiruvdik e, o'sha paytda ham man to'yga borardim keyin bir olim akamiz aytdilarki kuzatib tursam ko'chada mirzaxon bugun besh yuzta odam sizni mashrab deb qaradi mm -hmm. yaxshi spektakl bo'ldi rahmat sizdan shunday bir ulug' gapni eshitish man uchun katta faxr en desam endi ertalab e, yuz ming so'm bersa xirillab oshda ashula aytib o'tirsangiz odamlarni ensasi qotib ketadi keling shu to'y to'ypoyni yig'ishtiringda mana shu rollaringizni yaxshilab o'ynayvering xudo boshqa tomondan beradi dedilar shu bilan man umuman shunaqa to'ylarda ashula aytib bunaqangi ishlari yig'ishtirdim albatta xudo boshqa tomondan berar ekan tasavvur qiling bir kinoda qaysidir mashhur aktyor amir <laughs> temur <laughs> rolini ijro etsa yoki <laughs> bo'lmasam manguberdi rolini ijro etsada ertasiga kechqurun to'yga borib bu galgi so'zlarim senga azizam deb ona haqida monolog o'qib pul uchun birovi onasiga tiz cho'kib shunaqalar qilsa tomoshabinni ensasi qotib ketadi o'zbek tomoshabini judayam ta'sirchanda halol rizq deganda nimani tushunasiz halol <wheel out> rizq deganda <running> mana aytishadida harom baribir necha yillardan keyin albatta mana qarangda bunday hodisalar bo'ladida voqealar bo'ladi agar mana shu teatr sohasini oladigan bo'lsak kimki sahnadagi rolini qo'l uchida oyoq uchida xo'ja ko'rsinga maynavozchilik bilan masqaravozchilik bilan ijro etgan bo'lsa unvon ham olishi mumkin u misol uchun har xil bir yo'llarni qilib muttahamlik qilib o'ttiz yil ishladim lekin farzandlarini ichidan e, bir narkoman chiqib qolishi mumkin yoki bo'lmasam noto'g'ri yo'lga kirib ketgan qizlari bo'lishi mumkin o'shanda şey keyin dod deb xudoga nola qiladiki nimaga deydi mani farzandlarimni bunaqa qilding nimaga mani baxtsiz qilyapsan deb uh, norozilik bildiradi bilmaydiki u butun umr davomida kasbkoriga xiyonat qildi kasbkoriga xiyonat qilgan odam hech qachon hech qachon hayoti yaxshi bo'lgan emas farzandlari to'g'ri yo'lga kirgan emas chunki o'sha spektaklni o'ynab shunaqangi bir nohaqlik yeah. bilan maosh oldingiz hukumatni maoshini oldingiz man qilgan ishimga mana shu maoshni oldim deb bozordan oziq ovqat olib borib bolangizga yedirasiz demak siz haromlini yedirdingiz nima kasb bo'lishidan qat'iy nazar bir korxonada beshta yo o'nta farrosh bo'lishi <Christmas>. mumkin <seinled> shundan bir ikkitasi rahbari ko'zi tushmaydigan joylarga ham qo'llarini tiqib artadida qolgan sakkiztasi ko'zi tushmaydiku deb shundoq shundoq artib ketaveradi nomiga ana bu ikkitasi bolalari ham baxtli toylar bo'ladi to'ylari ham chiroyli bo'ladi o'zini ham yuzidan nur yog'ilib turadi ana vu sakkiztasida muammolar bo'ladi chunki ular kasbkorini chin dildan qilgan yo'q bu mani gapim emas bu ustozlarni gapi bu uh, behisob marta o'lchanib o'lchanib gapirilgan gaplar shuning uchun kasbkorimizga qo'limizdan kelgancha biz e, tohir va zuhra layli majnun spektaklini sahnalashtirganimizda e, ayrim odamlar mahmudjon g'ofurov yo'qku surat po'latov yo'qku yoki bo'lmasam farog'at rahmatovalar yo'qku ularni paytida boshqacha bo'lgan edi man aytdimki to'g'ri unaqangi katta darg'a ustozlarimiz yo'q ular 100 kilolik tosh ko'tarishgan biz hozir balkim 15 besh kilolik toshni zo'rg'a ko'tararmiz o'zimiz badiiy salohiyatimiz bilan lekin kotar mich, kotar deyip, biz 100 kilolik toshni ko'tarmay ko'tara ko'tarolmaymizku deb qarab turmaymizku biz jamiyatimizda yashayotgan insonlarni qalbini ha deb qaynana kelin mojarosi yoki bo'lmasam bo'lar bo'lmas komediyalar bilan olmaymiz. biz o'sha tohir zuhralarni qo'limizdan kelgancha chiranib bor kuchimiz bilan o'ynashimiz kerak bor kuchimiz bilan layli majnunni o'yna olmaymiz bu tasavvuf ilmi bo'lsa bu tariqat ilmi bo'lsa qanaqa qilib o'ynaymiz falonchi yo'qku deb o'tira olmaymiz biz yigitlarimiz qizlarimiz jon jahdi bilan ko'zida yosh bilan tomoqlarini yirtib dod deb o'ynayapti tomoshabin qabul qilyapti biz diniy ekstremizm bilan kurashih uchun uh, faqat uh, ularni xatti harakatlarini ko'rsataversak ham uh, tomoshabinlarga o'rgatib qo'ygan bo'lamiz hmm. biz alisher navoiy bobomizni pokiza satrlarini bobur bobomizni mashrab bobomizni yoki bo'lmasam boshqa allomalarimizni yurishlarini ko'rsatishga harakat qilsak o'sha tomoshabinni qalbini tozalagan bo'lamiz ana shu jihatda agar biz uç, bir bitta ikkitamiz shu sahnaga bir bepisandlik bilan chiqsak xudoni oldida javobgar bo'lib qolamiz bu kelajakda hademasdan farzandlarimizda uni uh, nuqsoni ko'rinadi shuning uchun kasbkoriga qanaqa kasb bo'lishidan qaray yana bitta gapni aytaman biz aktyor bo'lib xalq artisti bo'lib xizmat ko'rsatgan artist bo'lib biz oddiy quruvchi yo bir bobo dehqon yoki bo'lmasam farroshdan baland kasb emas bu hammasi bir u vazir bo'ladimi u bir tashkilotni rahbari bo'ladimi u xalq artisti bo'ladimi u bir e, bozorda arava tortayotgan aravakash bo'ladimi hammasi mehnat qilyapti man falonchiman deb oyog'imiz yerdan uzilib o'zimizdan soxta haykallar yaratishimiz kerak emas bu da'voyi xudolikka kiradi biz oddiy bitta de, farroshdan baland ish qilayotganimiz yo'q biz o'zimizni kasbkorimizni qilishimiz kerak farrosh o'zini kasbkorni quruvchi o'zini kasbkorni yoki bo'lmasam eshik yasaydigan o'zini kasbkorni mehr bilan qilsa uni hayotda ko'p narsasi yaxshi bo'ladi va hayoti mazmunli bo'ladi hayotni mazmunli bo'lishi shu bilan bog'liq hayotda haligi qanaqadir birdan katta daromadni topib zo'r yashadim deganini hali ko'rganim yo'q man ko'rgani bilmadim agar kimdir ko'rgan bo'lsa man hali nopok yo'llar bilan pul topib man zo'r bo'lib ketdim hayotim zo'r bo'ldi bola chaqam ham zo'r yashayapti nevara nevara chevaram ham baxtli deganini hali ko'rganim yo'q boya yoshlar haqida gapirdingizda yoshlarning madaniyati haqida gapirmoqchiman xonandalarning aktyorlarning o'zini yurish tutishi bu ham nimaga bog'liq deb hisoblaysiz Mana hozirgibugung ha bugungi jamiyatimizda mana o'zini tutishi yurish turishi deylik e, muomala madaniyati etiket madaniyati e, 7-8 yildan beri bizni yurtimizda ma'naviy yurishlar juda kuchaytirilgan deputatlar hurmatli olimlarimiz yozuvchi shoirlarimiz aktyorlar xonandalar e, guruh guruhga bo'linib eng chekka qishloqlarimizgacha o'sha qoraqalpog'istonni qoraqalpakiya degan joygacha boramiz mo'ynoqlarga boramiz andijonni chegara hududlarigacha surxondaryoni chegara hududlarigacha shunda ayrim holatlarda kinoaktyorlar yosh yulduzlarimiz estradamizni qo'shtirnoq ichidagi yosh yulduzlari shunaqangi bir o'zlaridan katta bir shaxs yasashadiki konditsioner yo'q moshinada bormayman man bu ovqatni yemayman manga falon ovqat kerak edi restoran yo'qmi bu qishloqda degan holatlarni ko'ramizda joyida dars berib qo'yamiz siz o'zi kimsiz sizda ovoz bormi sizda iqtidor bormi soddadil tomoshabin yaltiroq ko'ylagingizga ishqivoz bo'lib sizni ha deb eshitavergandan işte eshitavergandan işte miyasiga bir virus bo'lib kirib olganingizdan sizga qarsak chalayotgandan xabaringiz bormi o'zi siz o'zi nechi pul turasiz san'atigiz necha pul turadi sizni hayotdagi o'rningiz qanaqa siz nimani hisobiga uch ming to'rt ming dollarga qaysidir viloyatlarga borib kelyapsiz shuni his qilasizmi hukumatimizni harbiy liboslarni kiygan jasoratli posbonlarimiz kechasi kunduzi ichki tashqi dushmanlardan bizni asrab mafiya reke choyxona razbor degan gaplar bizda umuman tugatilganini hisobiga siz to'rtta fonogrammagiz bilan o'zbekistonni zabt etgandaysiz kimligingizni bilasizmi degan savol bilan ularni sal joyiga qo'yamiz tarbiyalashga harakat qilamiz tushungani ham bo'ladi biz bularga to'g'ri yo'l ko'rsatishimiz kerak biz e, bugungi kundagi san'atkor birinchi navbatda ma'naviyatchi bo'lishi kerak chunki yot g'oyalar qo'shtirnoq ichidagi ommaviy madaniyatlar ko'k kit e, degan bir vabolar sekin kirib kelyapti kirib sekin emas shiddat bilan kirib kelyapti yoshlarimizni o'ziga ag'darib qo'yyapti biz bitta bo'lsa ham yoshimizni berb yoshlarimizni bermasligimiz kerak agar o'nta bola shunga a'zo bo'lib ketayotgan bo'lsa demak biz ma'naviyat kurashlarda yutqizyapmiz shuning uchun deputat bo'lamizmi shoir bo'lamizmi yozuvchi raqqosa bo'lamizmi aktyor bo'lamizmi xonanda bo'lamizmi birinchi navbatda ma'naviy siyosiy baquvvat bo'lishimiz kerak yuragimizda vatan tuyg'usi bo'lishi kerak bunday jannatmakon yurt dunyoni biror bir yerida yo'q o'zi hamma imkoniyatlari imtiyozlari berib avaylab asrab dunyoga keltirib o'stirib komillikka yetaklab yana ishingizgacha top berib hamma sharoitni yaratib qo'yyapti mana ayniqsa bugungi kundagi tezkor siyosatimizda yoshlarga berilayotgan imkoniyatlarni qarang birorta mamlakatda bunaqa imkoniyat yo'q va xotinning bitta kasbda ishlashi yaxshimikan albatta o'qituvchilar oilasi bo'ladi yoki bo'lmasam ishchilar oilasi bo'ladi zavodda ishlaydigan oilalar bo'ladi san'atkor oilasi bo'ladi buni endi masalan san'atkorlar oilasi qiyin emasmi degan gaplar yo'q masalan qiyinchilikdan o'tdik siz o'tdingiz qizingizning masalan iste'dodini ko'rsangiz rozi bo'larmidingiz rafiqangizdek tojibor opadek yoki xonanda bo'lishini yoki aktrisa bo'lishini izga endi o'g'lim ko'p azob berdi ashulachi bo'laman deb Men qo'ymadim chunki bugungi kundagi chala chulpa estrada yoki bo'lmasam chala chulpan lirik xonanda yoki bo'lmasam chala chulpan milliy qo'shiqchi bo'lgandan o'zini kasb kori bo'yicha o'sha o'qigani bo'yicha ishlashni xohladim haliyam kurashyapman haliyam kurashyapman iste'dodi bor iste'dodi bor man bir kuni moshinani minib haydab ketib turguvdik tojbar anvi magnitafonni beshinchisini bosing dedi bossam bir yigit ashula aytyapti ko'zimdan yosh chiqib ketdi bu kim desam o'g'lingiz dedi keyin topingchi dedim top olmadim baribir ashulachi bo'lmaydi san'atkor bo'lmaydi chunki juda qiyin san'atni nonini yeyish qiyin o'zingiz boya aytdingizku ota kasbini olgan to'g'ri ota kasbi juda ulug' balkim nabiralarimni ichidan chiqar balkim nabiralarimni ichidan yaxshi xonanda yaxshi aktyor yaxshi bastakor chiqar lekin man bitta bitta o'g'limni qo'shiqchi qilmoqchi emasmanaaaa man juda yam qarshiman bunga chunki yoshi ham o'ttizga borib qolyaptida hmm. kech bo'ldi o'n olti yoshda boshlab yigirma oltida tugatishyaptida şey asosiy karyerasini hozir hmm. chunki yoshlar shunaqa estrada yulduzlari kumirlari turmushga chiqsa yoki bo'lmasam uylansa voz kechishadi uni o'zini oh yaxshi ko'rishadimi qo'shig'ini yaxshi ko'rishadimi ovozini yaxshi ko'rishadimi bilib bo'lmaydi hayotda baribir kamchilik bo'ladida sizning hayotingizda ham baribir kamchilik bo'lishi mumkinku oilaviy deylik kelishmovchiliklar qanaqadir bir o'zaro nomutanosiblik fe'l atvorning to'g'ri kelmasligi sizda ham baribir bor shu narsa to'g'rimi qanday yengish mumkin bu Delic... narsani uh, nomutanosibliklar albatta bo'ladi hayotim tekis o'tdi hayotim baxtli bo'ldi hayotda hamma narsani mukammal deyish ham noto'g'ri albatta notekisliklar bo'ladi kelishmovchiliklar bo'ladi tushunmovchiliklar bo'ladi sizni orangizni nopok bir g'alamislar buzishga harakat qiladi boshqa tomondan yeng olmasdan boshqa uslublarn qo'llaydi dushman yovuz bo'ladi dushman kuchli bo'ladi lekin vaqtinchalik oxirigacha kuchli bo'la olmaydi shunaqa paytlar bo'ladi kelishishga nizolarni bartaraf qilishga harakat qilmasangiz oilangiz buzilib ketadi nizolarni bartaraf qilishga harakat qilish kerak aql bilan ish tutishga harakat qilish kerak bu oilamni buzish bu odamga nimaga kerak bo'lib qoldi deb tahlil qila olish kerak farosat bilan aql bilan agar aql bilan farosat bo'lmasa tubanlikka qarab ketaverasiz aql bilan farosat bilan tahlil qila olish kerak shuncha yaxshi yashadimku endi nimaga bunaqa gaplar chiqyapti nimadan bu dushmanni kuchli quroli eringizga aytmang u mani yo'q qilib yuboradi aytmasangiz bir gapni gapiraman deb va'dasini olib ol shunaqangi bir yaramas holatlari o'zida paydo qiladida aqlsiz odam ishonadi o'zini ezadi sizni ezadi atrofdagilarni ezadi lekin haligi tuhqmatchi murodiga yetolmaydi baribir chunki man kuchliman man unaqa narsalardan qo'rqmayman mani to'xtatib bo'lmaydi ko'plarning mushkulini oson qilgan ekansiz aynan shu teatrda shu teatrga boshliq bo'lganingizdan keyin umuman rahbarning vazifasi hozir aytdingiz xizmatkor bo'lmoqda albatta albatta hozirgi kunda muhtaram prezidentimizni talabi ham shu rahbar kabinetda o'tirmasin deyaptilar xalq ichiga kirsin deyapti shuning uchun bilasizmi ko'p direktorlarni ko'rganmizda <laughs> man sakson bir <laughs> ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yildan beri ishlagan bo'lsam ko'plari yuqori tashkilotdagi odamlarni ko'rsa ham shu teatrni muammosini teatrda ishlayotgan ijodkorlarni muammosini aytishga qo'rqishardi kreslomni yo'qotib qo'yaman deb man qo'rqmayman man bitta muammoni bo'lsa ham aytib olaman va o'sha şey, muammo hal bo'lsa hoziroq ishimni topshirishga tayyorman chunki man aktyorman endi aktyorlardan chiqib aktyorlarni muammosini ularni e, bir e, huquqlarini himoya qilmasam man kim degan odam bo'laman shuning uchun man hech qachon qo'rqmayman man kasbkorim bor aktyor degan san'atkor degan uni mendan de hech kim tortib ololmaydi Rahmat. rahmatmn vatanimni sevishda vatanimga xizmat qilishda san'atga xizmat qilishda qo'limdan kelgancha davom etaman shuning uchun hech qanaqangi ig'vo hech qanaqangi tuhmat bu yo'ldan mani to'xtata olmaydi shunday yashash kerakki iborasini davom ettirasizmi shunday yashash kerakki birinchi navbatda oila a'zolaring sendan keyin ham sen bilan faxrlanib yurisin yor <laughs> birodarlaring do'stlaring tug'ilib o'sgan qishlog'ing shahri aziming sani atrofingdagilar <laughs> shunday yashaginki sani sanda namoyon <laughs> bo'layotgan yaxshi xislatlar do'stlaringga ham o'tsin oila a'zolaringga o'tsin shunday yashaginki dushmanlaring ham sani bu holatingni ko'rib yaxshilikka <laughs> qadam qo'ysin shunday yashaginki sandagi fazilatni yon atrofdagi odamlaring ko'rib vaqtida to'xtashni o'rgansin shunday yashaginki o'zingdan uzoq yillar yaxshi hislatlarni qoldirgin siz bilan suhbatlashib mazza qildim siz haqingizda mirza azizov o'zim ham eshitganman juda chiroyli she'r <laughs> aytadilar <laughs> deganlar <laughs> shuning uchun ko'rsatuvimizga <laughs> yakun tarixisida bitta chiroyli o'ziz yaxshi ko'rgan she'rdan aytib bersangiz amir temur bobomiz ham hattoki odam ato bobomiz ham momo havoga bir qanaqadir katta mehr bilan qaraganlar shu ma'noda mani sevimli shoiralarimdan biri zulfiya mo'minova judayam pokiza satrlar yozadilar ayolga baxt bering saodat bering deb she'r yozganlarda mana shu she'rni o'qib yurardim biro'n besh yil shu she'rni o'qib yurganimda bir kuni zulfiya opam shuni ikkinchi qismini yozdim mirzajon siz shuni o'qing deb manga berdilar ayolga gul bering ayolga gul bering shunday gullarki erkak yuragidan ungan gul bo'lsin ayolga gul bering shunday gullarki erkakning mehridan ungan gul bo'lsin azizam onam deng e'zozga o'rang ko'zingizga surting etaklarini chunki mana shu hazrati ayollar tuqqan o'zbekning hazrati erkaklarini baloyi ishq dashti biyobonida bag'ri tilinmagan ayol bormikan taqdirning beshafqat toshbo'ronida yuragi sinmagan ayol bormikan ayolga gul bering ayolga gul bering shunday gullarki erkak ko'z yoshidan ungan gul bo'lsin ayolga gul bering shunday gullarki erkak bardoshidan ungan gul bo'lsin har bitta erkakning har bitta erkakning umr yo'lida balodan qutqarib qolgan ayol bor ajdarning og'zidan jar yoqasidan sochi bilan sug'urib olgan ayol bor ayolga gul bering shunday gullarki erkak quvonchidan ungan gul bo'lsin ayolga gul bering mard erkaklarning rashku qizg'onchidan ungan gul bo'lsin ayolni vatanni sevgan nasllar asrlar qaridan etadi ogoh ayolni aldamoq ayolni aldamoq onani sotmoq vatanni sotmoqdek eng og'ir gunoh ayolga gul bering shunday gullarki erkak nafasidan ungan gul bo'lsin hayqiriq baqiriq chaqiriqdanmas sevaman degan sasidan ungan gul bo'lsin ayol bizni kechirar ayol bizni kechirar munisa mushtoq ayol bizni oqlaydi siz oppoq oppoq evaziga esa bizdan kutgani tushunmoq tushunmoq faqat tushunmoq Ayolga gül bering şunday gullar ki